Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi kuningiz xayrli ishlarga boy bo'lsin deya bugungi o'zbek tili darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizning mavzusi gap bo'laklari, kesim gapning grammatik asosi. Darsimizning maqsadi gap bo'laklari haqida ma'lumot olamiz. Gapdagi grammatik asosni aniqlash malakamizni rivojlantiramiz. Matn mazmunini tahlil qilish ko'nikmalarini shakllantiramiz. Kun hikmati: so'zingni bezatmoq bo'lsa gartilak, rostlikdir tilingga eng yaxshi bezak. O'quvchilar, hikmatli so'zlarni kimlardan o'rganamiz? Kimlardan eshitamiz? Ha, albatta, bu hikmatlarni bobo-buvilarimizdan, ota-onalarimizdan eshitamiz. Bu go'zal hikmatlarni oila davrasida eshitamiz. Shunday ekan, keling sizlar bilan oila haqidagi o'y-fikrlarimizni birgalikda tafakkur qilib ko'rsak. Tafakkur daqiqalari. Nima uchun oilani muqaddas dargoh deymiz? Oilani yana nimalarga o'xshatsak bo'ladi? Oilani gap bo'laklariga taqqoslasak bo'ladimi? Oila tabiatning shoh asarlaridan biridir. Oila insonning qalbi orom topadigan maskan. Ota-ona qon qarindoshlari bilan birgalikda fayizli, unutilmas lahzalarini oila davrasida o'tkazadi. Inson bolalikdan voyaga yetgunga qadar ota-ona bag'rida unib o'sadi, kamol topadi. Odam qaysi oilada bo'lishidan qat'iy nazar unga sadoqatli bo'lib qolishi zarur. Ayniqsa, oila a'zolarining o'z xonadoniga sodiq bo'lib qolishi bilan bir qatorda shu oilaning or-nomusi bilan kurashmog'i, shaniga dog' tushirmay yashamog'i zarurdir. Bu esa o'z oilasiga muqaddas dargohiga hurmati, sadoqati hisoblanadi. Oilani yana nimalarga o'xshatsak bo'ladi? Oilani mitti bir mamlakatga, jamiyatning bir bo'lagiga o'xshatsak bo'ladi. Oila maskanida eng aziz insonlar, ota-ona, aka-uka, opa-singillar bag'rida bo'lganidek, har bir elat, har bir millat vakili o'z vatanida yaqinlari bilan shod-xurramlikda yashaydi. Oilani gap bo'laklariga taqqoslasak bo'ladimi? O'quvchilar, barchamizga ma'lumki, gap bo'laklari, gapning bosh bo'laklari hamda gapning ikkinchi darajali bo'laklaridan iborat. Gap bo'laklari gap tarkibida tobe bog'lanib, ma'lum so'roqqa javob bo'ladi. Ega va kesim o'zaro tobe bog'lanib, gapning asosini tashkil qiladi. Ikkinchi darajali bo'laklar esa gaplarni aniqlab, to'ldirib, izohlab keladi. Demak, gap bo'laklarini, ya'ni ega va kesimni ota-onaga, aniqlovchi, to'ldiruvchi holni esa oila a'zolariga qiyoslasak bo'ladi. Keling, endi sizlar bilan oila haqidagi matn bilan tanishsak. Matn bilan ishlash, matnni o'qing, undagi asosiy fikrni aniqlang. Keling, ushbu matnni o'quvchilar birgalikda o'qiymiz. O'qish jarayonida tinish belgilariga e'tibor bering. Oila muqaddas dargoh. Oila inson uchun muqaddas va ulug' dargohdir. Inson ana shu dargohda tug'iladi, o'sadi, unadi, voyaga yetadi. Oilani mamlakatning kichik bir mo'tabar parchasi deb qiyoslash mumkin. Oilaning ko'rki esa tabarruk ota-onalardir. Dunyoda farzandlar uchun otadan ulug' va qadrdon, onadan mehribon zot yo'q. Ota-ona o'g'il qiziga o'z umri, aql-idroki, shodligini baxshida etadi. Uning shodligini o'z shodligi, baxtini o'z baxti deb anglaydi. Farzandining sog'lig'i, kamoloti va kelajagi yo'lida hatto o'zlarini qurbon qilishga rozi bo'ladilar. Ular oilasining sha'ni, or-nomusiga dog' tushurmaydigan oqil farzandlarni tarbiyalash uchun astoydil harakat qiladilar. Qaysiki oilada ahillik, birdamlik, tinchlik bo'lsa, bunday oila deb atalmish muqaddas dargoh
mustahkam farovonlikka, baxt iqbolga erishadi. Aziz o'quvchilar, agar o'zingizni kelajakda baxtli inson bo'lishingizni orzu qilsangiz, ota-onangizga mehribon bo'ling. Ularning izzat-hurmatlarini o'rniga qo'ying. Ota-onangiz buyurgan ishni pishiq, puxta bajaring va muloyim so'z bo'ling. Ota-ona tayinlagan topshiriqni bajargach, darhol natijasini shirin suhanlik bilan ularga yetkazib qo'ying. Shunda ota-onangiz sizdan nihoyatda quvonadilar va sizning haqingizga duo qiladilar. Shuni unutmangki, otalar shaniga biror so'z demoq tabarruk bir kitob yozish bilan teng. Onalar farzandlarning boshidagi maqtovli toshdirlar. Aziz o'quvchilar, shunday ekan aziz o'quvchilar, o'z ota-onalaringizni har doim hurmat qiling. Topshiriq: berilgan so'roqlarga javob bo'ladigan so'zlarni topib, gaplar tuzing. Qanday, nimalar, qachon, nima qildi? Kim, qayerda, qanday, nima qildi? Nimalar, qanday, nimada, nima qiladilar? Aziz o'quvchilar, menimcha bu topshiriq sizga tushunarli bo'ldi. Demak, berilgan so'roqlarga javob bo'ladigan so'zlarni topib, gaplar tuzishingiz kerak bo'ladi. Menimcha siz bu topshiriqni a'lo darajada bajara oldingiz. Keling, sizning javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Demak, qanday, nimalar, qachon, nima qildi so'rog'iga javob bo'lgan so'zlar asosida tuzilgan gapimiz: rang-barang gullar bahorda gulladi. Kim, qayerda, qanday, nima qildi so'rog'iga javob bo'ladigan so'zlar asosida tuzilgan gapimiz esa: Anvar dalada astoydil ishladi. Nimalar, qanday, nimada, nima qiladilar so'roqlarga javob bo'ladigan so'zlar asosida tuzilgan gapimiz esa: bulutlar qorong'u tunda g'oyib bo'ladilar. Demak, o'quvchilar, nutqimizda gap tarkibida ushbu savollarga javob bo'ladigan so'zlar va so'z birikmasi bir-biri bilan tobe bog'lanib kelishi mumkin ekan. Keling, hozir siz bilan ana shu so'roqlarga javob bo'ladigan gap bo'laklari bilan tanishib o'tsak. Gap bo'laklari tasnifi. Gap tarkibida ma'lum so'roqqa javob bo'luvchi mustaqil so'z yoki so'zlar birikmasi gap bo'lagi deyiladi. Gap bo'lagi ikki turdan iborat: bosh bo'laklar, ikkinchi darajali bo'laklar. Bosh bo'laklarimiz ega va kesimdan iborat, ikkinchi darajali bo'laklarimiz esa to'ldiruvchi, aniqlovchi hol. Ega va kesim gapning asosini tashkil qiladi. Ikkinchi darajali bo'laklar boshqa bo'laklarga ergashib, ularni aniqlab, to'ldirib, izohlab keladi. Darsga qo'ng'iroq chalindi. Uzoqdan musiqa ovozi eshitildi. Kesim gapning grammatik asosi. Ega orqali ifodalangan shaxs, predmet, hodisa va harakatni tasdiq yoki inkor yo'li bilan anglatgan bosh bo'lak kesim deyiladi. Kesim nima qildi, nima qilmoqda, nima qilyapti, qandaydir, kimdir, nimadir so'roqlardan biriga javob bo'ladi. Kuz osmonida oq ipakdan ham nafis mezonlar uchadi. Bu gapimizda mezonlar ega, uchadi kesim vazifasida kelgan. Kesim fe'l va boshqa barcha mustaqil so'zlardan ifodalanishi mumkin. Kesim odatda quyidagicha ifodalanadi: fe'l bilan. Halol mehnat insonni ulug'laydi. Ulug'laydi so'zining gapdagi vazifasi kesim bo'lib, fe'l bilan ifodalangan. Sifat bilan. Nodon do'stdan dono dushman yaxshi. Yaxshi so'zi kesim vazifasida kelmoqda, sifat so'z turkum bilan ifodalangan. Ibora bilan. Makkor odam qilni 40 yoradi.
qilni 40 yoradi. Kesim vazifasida kelmoqda, ibora bilan ifodalangan. Ot, son, olmosh, ravish, madal so'z bilan. Qirg'izistonning poytaxti Bishkek. Bu gapimizda Bishkek so'zi kesim vazifasida kelmoqda, ot so'z turkumi bilan ifodalangan. 2:15-1:30. Bu gapimizda esa 1:30 kesim vazifasida kelmoqda, son so'z turkumi bilan ifodalangan. Dangasaning vaji ko'p. Ko'p so'zi kesim vazifasida kelmoqda, ravish so'z turkumi bilan ifodalangan. Sinfimizda 25 o'quvchi bor. Bor so'zi kesim vazifasida kelmoqda, madal so'z bilan ifodalangan. Topshiriq: maqollarni o'qing. Gapdagi kesimni aniqlab, qaysi so'z turkumi bilan ifodalanganini yozing. Hisobli do'st ayrilmas. Arqonning uzuni gapning qisqasi yaxshi. Oz narsaga qanoat qilgan inson davlatmandir. Bilganing 9, bilmaganing 99. O'quvchilar, siz maqollardagi kesimni aniqlab, qaysi so'z turkumi bilan ifodalanganini yozishingiz kerak bo'ladi. Agar o'quvchilar e'tibor bergan bo'lsangiz, kesimni tayiga ikki chiziq bilan chiziladi. Topshiriqni bajarib bo'ldingizmi? Keling, unda sizning javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Demak, birinchi gapimizdagi hisobli do'st ayrilmas. Ayrilmas so'zi kesim vazifasida kelmoqda, fe'l bilan ifodalangan. Nima qiladi so'rog'iga javob bo'lmoqda. Arqonning uzuni gapning qisqasi yaxshi. Maqolda esa yaxshi so'zi kesim vazifasida kelmoqda, qanday so'rog'iga javob bo'lib, sifat so'z turkumi bilan ifodalangan. Oz narsaga qanoat qilgan inson davlatmandir. Gapida davlatmandir so'zi gapda kesim vazifasida kelib, nimadir so'rog'iga javob bo'lmoqda, ot so'z turkumi bilan ifodalangan. Bilganing 9, bilmaganing 99. Bu gapimizda esa 99 so'zi kesim vazifasida kelib, necha so'rog'iga javob bo'lyapti, son bilan ifodalangan. Kesimlar qanday so'z turkumi bilan ifodalanishiga ko'ra ikki xil bo'ladi: fe'l kesim va ot kesim. Fe'l va uning ravishdosh, sifatdosh, harakat nomi shakllaridan ifodalangan kesim fe'l kesim deyiladi. Fe'l kesim ikki turga: murakkab fe'l kesim va sodda fe'l kesimga bo'linadi. Ot kesim fe'ldan boshqa so'z turkumlaridan: ot, sifat, son, olmosh, ravish, harakat nomi ifodalangan kesim ot kesim deyiladi. Ot kesim murakkab ot kesim, sodda ot kesim turlariga bo'linadi. Fe'l kesim sodda fe'l kesim hamda murakkab fe'l kesimiga bo'linib, ular quyidagicha ifodalanadi. Sodda fe'l kesim bir so'z bilan ifodalanadi. Qir va adirlarda yetilib pishgan oltin boshoqlar ko'zni qamashtiradi. Bu gapimizda qamashtiradi sodda fe'l kesim bo'lib, fe'l so'z turkumi bilan ifodalangan. Quyosh ufqqa oshqardi. Bu gapimizda oshqardi so'zi sodda fe'l kesim vazifasida kelmoqda, fe'l so'z turkumi bilan ifodalangan. Oyzoda qo'lida ikki chelak bilan suv olgani buloqqa keldi. Bu gapimizda kesim keldi sodda fe'l kesim bo'lib, fe'l so'z turkumi bilan ifodalangan. Murakkab fe'l kesim quyidagicha tuziladi. Ko'makchi fe'l va fe'l qo'shilmasdan iborat bo'ladi. Bunda murakkab kesim ikki qismdan: yetakchi fe'l va ko'makchi fe'ldan tuziladi. Kesimning lug'aviy ma'nosini yetakchi fe'l, grammatik ma'nosini esa ko'makchi fe'l ifodalaydi. Masalan, odamlar asta-sekin tarqala boshladi.
Bu gapimizda tarqala yetakchi fe'l boshladi ko'makchi fe'l. Murakkab fe'l kesimlarimiz iki yoki undan ortiq so'zlar asosida tuziladi. To'garak mashg'uloti haftada bir marta o'tiladigan bo'ldi. Bu gapimizda o'tiladigan bo'ldi murakkab fe'l kesim bo'lib, fe'l so'z turkumi bilan ifodalangan. Yolg'onchining rost so'zi ham yolg'on bo'lur. Bu gapimizda yolg'on bo'lur murakkab fe'l kesim vazifasida kelgan. Ot kesim. Ot kesim ham tuzilishiga ko'ra ikki xil bo'ladi. Sodda ot kesim, murakkab ot kesim. Sodda ot kesim bir so'z bilan ifodalanadi. Kuz saxovatli fasl. Bu gapimizda sodda ot kesim, fasl, ot so'z turkumi bilan ifodalangan. Hayot go'zal, hayot maroqli. Bu gapimizda maroqli sodda ot kesim bo'lib, sifat so'z turkumi bilan ifodalangan. Yerimiz unumli, suvimiz serob. Serob so'zi ot kesim vazifasida kelmoqda, ravish so'z turkumi bilan ifodalangan. Xonada hech kim yo'q. Bu gapimizda yo'q ot kesim vazifasida kelmoqda, to'liqsiz fe'l bilan ifodalangan. Bizning maqsadimiz o'qishdir. O'qishdir so'zi sodda ot kesim vazifasida kelmoqda, harakat nomi bilan ifodalangan. Ot kesimlar tarkibida bog'lama, ya'ni dir kesimli qo'shimchasi yoki bo'lmoq fe'li bo'lishi mumkin. Murakkab ot kesim. Murakkab ot kesim quyidagicha tuziladi. Ot, sifat, son, olmosh, ravish hamda bo'lmoq fe'li yoki to'liqsiz fe'ldan tashkil topadi. Johil bilan tortishgan olim hurmat kutib turmasin. Bu gapimizda kutib turmasin murakkab ot kesim vazifasida kelmoqda. Mehnat qancha qiyin bo'lsa, noni shuncha shirin bo'ladi. Bu gapimizda esa shirin bo'ladi murakkab ot kesim vazifasida kelmoqda. Idorada hech kim yo'q edi. Yo'q edi. Murakkab ot kesim vazifasida kelmoqda, to'liqsiz fe'l bilan ifodalangan. Birovda ishim bor edi. Bu gapimizda ham bor edi murakkab ot kesim bo'lib, to'liqsiz fe'l bilan ifodalanmoqda. Aziz o'quvchilar, keling, bilimlarimizni mustahkamlash maqsadida darsligimizdagi 113 mashq bilan ishlasak. Gaplarni o'qing, nuqtalar o'rniga berilgan fe'l kesimlardan mosini qo'yib ko'chiring. Bobur qutichani qo'liga olib shoshilmay, qora baxmal mato orasidan olmosga o'xshash serjilva bir tosh yulduzday charaqlab, lekin yong'oqdek kattaligiga qarab Bobur uning olmosligiga juda ko'p xazinalarni va xilma-xil javoharlarni ko'rgan Bobur olmos donasining bu qadar ulkan bo'lishini, demak aziz o'quvchilar, siz nuqtalar o'rniga berilgan fe'l kesimlardan mosini qo'yib ko'chirishingiz kerak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, menimcha siz bu mashqni juda ham chiroyli, xatosiz yozib oldingiz. Keling, sizning javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Tekshiring. Bobur qutichani qo'liga olib shoshilmay ochdi. Qora baxmal mato orasidan olmosga o'xshash bir tosh yulduzday charaqlab ko'rindi. Lekin toshning yong'oqdek kattaligiga qarab Bobur uning olmosligiga ishongisi kelmadi. Juda ko'p xazinalarni va javohirlarni ko'rgan Bobur olmos donasining bu qadar ulkan bo'lishini tasavvur ham etmas edi. Menimcha aziz o'quvchilar, siz bu mashqni juda ham to'g'ri bajardingiz. Barakalla. Darsimizdan charchab qolmadingizmi? Unda aziz o'quvchilar, diqqatingizni so'z o'yiniga qarataman. So'z ichidan so'z toping. Ixtisoslashgan so'z ichidan so'z toping.
ixtisoslashgan so'zi ichidan so'z toping. Menimcha aziz o'quvchilar, siz bu topshiriqni juda ham topqirlikda, zukkorlikda bajara olasiz. Keling, sizning javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. So'zlarni birgalikda o'qiymiz. Soat, xato, ana, lat, sol, shoti, tosh, xos, asos, gina, tish, til, it, osh, os, ol, ot, is. Menimcha aziz o'quvchilar, siz shunday so'zlarni allaqachon topib yozib olgansiz. Barakalla aziz o'quvchilar. Topshiriq: quyidagi rasmlar asosida fe'l kesimli gaplar tuzing. Rasmlarni diqqat bilan kuzating. Rasmlarda nimalarni ko'ryapsiz? Demak, birinchi rasmimizda soat. Soat bu vaqt o'lchovidir. Ikkinchi rasmimizda esa sedana. Sedana shifobaxsh o'simlikdir. Uchinchi rasmimizda esa Farg'ona vodiysining tabiatining manzarasini ko'rmoqdasiz. Siz ana shu rasmlar asosida gaplar tuzishingiz kerak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, rasmlar asosida gaplar tuzib oldingizmi? Keling endi sizning javoblaringizni tekshirib chiqsak. Tekshirib oling. Har qanday qalb jarohatini vaqt davolaydi. Bu gapimizda davolaydi sodda fe'l kesim vazifasida kelgan. Sedana barcha dardlarga shifodir. Shifodir so'zi sodda ot kesim vazifasida kelgan. Farg'ona vodiysi o'zining go'zal manzarasi bilan insonlarni jalb qiladi. Bu gapimizda jalb qiladi murakkab fe'l kesim vazifasida kelgan. Sizlarni bilimingizni charxlash uchun test savollari bilan ishlaymiz. Test savollari. Birinchi test savolimiz: mard maydonda bilinar gapining kesimi nima bilan ifodalangan? Birinchi javobimiz ot bilan, B javobimiz fe'l bilan, V javobimiz ravish bilan, G javobimiz esa sifat bilan. Ikkinchi testimizning savoli: kesimning ifodalanishiga ko'ra turlari qaysi javobda ifodalangan? A javobimiz sodda fe'l kesim, B javobimiz sodda kesim, V javobimiz murakkab kesim, G javobimiz esa fe'l kesim, ot kesim. Menimcha siz bu test savollariga javoblarni belgilab bo'ldingiz. Keling, sizning javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Demak, birinchi testimizning javobi B javob fe'l bilan. Ikkinchi testimizning javobi esa G javob fe'l kesim, ot kesim. Barakalla aziz o'quvchilar. Endi o'quvchilar, uyga vazifa bilan tanishing. O'z oilangiz haqida fe'l kesimli va ot kesimli gaplarni qatnashtirib matn tuzing. Menimcha siz bu uy vazifani quvonib bajara olasiz. Ustoz o'g'iti, aziz o'quvchim, ilm martabasi martabalarning zo'ridir degan gap shubhasiz to'g'ri. Qaysi yerda ilm ma'rifat kuchli bo'lsa, o'sha yerda baxt maskani hisoblanadi. O'sha yer baxt maskani hisoblanadi. Qaysi yerda nodonlik mavjud bo'lsa, u yer quruq yoki toshloq joy kabidir. Aziz o'quvchilarim, siz ham o'sha yer, ya'ni baxt maskaniga erishing. Mana aziz o'quvchilar, darsimiz uchun ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Qadrli o'quvchilar, o'qituvchilar bergan topshiriqni o'z vaqtida puxta bajarishingizni tilab qolaman. Keyingi darslarimizda görüşgünce, hayır, salomat bo'ling.